İnsan düşünmeyen her kandiyi narsasını atkaz kıladı. Assalamu alaikum az dostlarım. Sizler bilen Tahir Ceysanım. Hop azlarım. Bugünkü videonu namadan körüp durgen ingizdik. Bana şu videonu tayarlanışıya sebep bir de vakaya buldu. Bir günü maşinamda keti yatıp, şimdi maşinamda bir de kar ülkemiz bu arada. O şu ülke bilen keti yatken de yol yola ki ustozim bilan gaplashib ketdim. Ustoz bilan gaplashib ketdim. I taxminan bir 30-40 minut atrofida gaplashdimda, keyin haligi bola aytayapti. Aka deyapti, parapsixologiya, psixologiya shunaqa narsami deyapti. Siz nima deb o'ylovdingiz? Deganimda, yo'q. Men hayron qolyapman, uji din bilan bir xil ketyapti. Dinda bor narsalar mana shunda aytilyapti hammasi. Men umuman bir boshqa narsa deb tushunuvdim ekan. Aynasi mana shu parapsixologiyani eshitganimda men umuman boshqa ma'noda, boshqacha narsalarni tushunib yurardim ekan. Zamonaviy folbinlik deysizmi va hokazo va hokazo har xil yaxshi bo'lmagan xayollarga borardim deb aytib qoldi. Shundan keyin men o'ylab qoldim. Ha, demak, psixologiya deymizmi, parapsixologiya deymizmi? Bu haqida hamma insonning ham fikri bir xil darajada ijobiy emas. Demak, juda ko'plagan insonlarning fikri salbiy qaraladi. Meni maqsadim mana shu butun O'zbekistonga mana shunaqa parapsixologiya ilmini tarqatish orqali mana shu o'zbek zabon insonlarni, xoh u qirg'izistonlik bo'ladimi, qozog'istonlik bo'ladimi, tojikistonlik bo'ladimi, farqi yo'q, o'zbek zabon insonlarni ongini ochish va ayniqsa mana shu o'z hayotida biron narsaga erishta oldin mehnatga emas, jismoniy mehnatga emas, aynan mana shu o'ng yosti programmalariga e'tibor berishni, qalbiga quloq solishni va mana shu o'ng yostini boshqarishni o'rgatish, ya'ni O'zbekiston ahlini ongini ochish. Buning uchun nima qilish kerak? Buning uchun avvaliga men mana shu insonlarda bor jamiki hamma mana shu negativ fikrlarni eshitib chiqishim kerak, olib chiqishim kerak. Umuman olib qaraganda psixologiya, parapsixologiya haqida jamiki o'ylagan ich-ichidagi negativ fikrlarini eshitib chiqib, aynan o'shalarga javob tariqasida tushuntirilgan holda har tomonlama tushuntirib, asli unaqa emasligini ko'rsatib anglatib berish. Kimdir bu ishni qilish kerak. Qachongacha o'zimizni o'zimiz aldab yuramiz? Bu parapsixologiya zamonaviy folbinlik va hokazo. Psixosomatika u, psixosomatika bu. Yana kimlardir orqa varatda eshitib qolyapmiz. Aynan psixologiya haqida gap ketganda, umuman bir nimalik eyforiyaga berilish va hokazo degan narsalarni tushunchasini odamlarga aytib beryapti. Men mana qanaqa narsani tushunaman, eyforiyaga berilmang deb. O'shaning uchun sizlardan kutib qolaman. Mana shu psixologiya, parapsixologiya, qalbshunoslik deganda sizni ko'z oldingizdan nima gavdalanadi? Nimani tushunasiz? Yaxshi tushunsangiz yozmay qo'yavering. Jamiki salbiy fikrlaringizni yozing. Masalan, men shaxsan parapsixologiya deganda odamlarni aldab, motivatsiya bergan kishi bo'lib, zamonaviy folbinlik qilayotgan insonlarni tushunaman. Sabab yoki bo'lmasam chunki manaqa bir paytlar palonchiga borganman, manaqa holatda bo'lgan, u bo'lgan, bu bo'lgan, hech narsa olmaganman. Ana shundan keyin men shunaqa tushuncha olganman. Deb aynan mana shu parapsixologiya haqida jamiki negativ salbiy fikrlaringizni va nima uchun siz ana shunaqa fikrda ekanligingizni yozing. Agar YouTube'dan ko'rayotgan bo'lsangiz, marhamat savolingizni kommentariyaga yozishingiz mumkin. Agar Telegram'dan ko'rib turgan bo'lsangiz,
Mana bot turibdi Tohirjonga savol bot. Savol yozishni, qanday savol yozishni qayta-qayta aytayapman. Birinchi o'rinda men parapsixologiya deganda manaqa negativ narsalar keladi. Chunki manaqa, ya'ni siz o'shanaqa deb o'ylashingizga aniq bir asos bilan o'sha savolingizni bering va mana shu savollaringizga keyingi videolarimizda inshaalloh videoli tarzda manaqa deb o'ylaysiz ekan. Xo'p, aslida bu unaqa emas, bunday narsa. Din tomonidan, dunyo tomonidan, har tomondan sizga ko'rsatib, anglatib beraman. Sizlarda iltimos qilib qolardim, ushbu videoni hamma yoqqa tarqatib tashlanglar, hamma yoqqa. Bir-birilarga ulashib, gruppa, kanal qayoqqa tarqalsa men xursandman, chunki meni mana shu parapsixologiyani O'zbekistonga tanitishimga, insonlarga yetkazib berishimga hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Hamma savollarni, jamiki negativ savollarni e'tirozlar bilan ishlaymiz, e'tirozlarni qabul qilamiz va bu orqali insonlarni fikrlashini o'zgartiramiz inshaalloh. Ushbu video yoqqan bo'lsa albatta like tugmasini bosing va bizni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Keyingi videolarimiz aynan juda ham qiziqarli, bu yangi loyiha bo'ladi. Aynan faqat e'tirozlar bilan, eng negativ savollarga javob berish bilan ishlaymiz. Sizlar bilan The Secret Inson Evolution Akademiyasi asoschisi va rahbari, shaxsiy rivojlanish bo'yicha coach trener, onyosi bilan ishlash bo'yicha ekspert, professional parapsixolog, ezoterik va teta healing bo'yicha mutaxassis Tohirjon Esonov bo'ldi. Sizlardan eng negativ fikrlarni kutib qolaman. Asoslangan holda salomat bo'linglar.